Rahmat. So'z Xorazm viloyati hokimi Jo'rabek Rahimovga beriladi. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, aziz ota-onalar, qadrli vatan himoyachilari. Xabaringiz bor, hurmatli prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining muddatli harbiy xizmatga navbatdagi chaqiruvi hamda belgilangan xizmat muddatlarini o'tab bo'lgan harbiy xizmatchilarni Qurolli Kuchlar rezervidan bo'shatish to'g'risidagi qaroriga asosan milliy armiyamiz saflariga navbatdagi chaqiruv amalga oshirilmoqda. Yaxshi bilasizlar, muddatli harbiy xizmatga test sinovlari, tibbiy ko'rik va jamoatchilik vakillari ishtirokidagi maxsus komissiya xulosalari asosida har tomonlama chiniqqan, chuqur bilim va yuqori jismoniy tayyorgarlikka ega bo'lgan sog'lom yigitlar tanlab olinadi. Avvalo sizlarni ana shunday sinovlardan muvaffaqiyatli o'tib, yuksak ishonchga sazovor bo'lganingiz va yangi O'zbekistonning mustahkam qalqoni bo'lib, vatan oldidagi sharafli burchingizni bajarishga yo'l olayotganligingiz bilan samimiy tabriklayman. Aziz chaqiruvchilar, sizlarni muddatli harbiy xizmatga kuzatish tadbiri aynan mana shu joyda, Jaloliddin Manguberdi bobomiz haykali poyida o'tkazilayotganida ham o'ziga xos ramziy ma'no bor. Buyuk sarkardaning so'nmas jasorati avlodlar uchun beqiyos ibrat namunasi bo'lib, sizlarni doimo mardlik va matonatga chorlab turadi. Bugun har bir harbiy xizmatchi qurolli kuchlarda amalga oshirilayotgan islohotlarning faqatgina kuzatuvchisi emas, balki faol ishtirokchisi bo'lishi, shu islohotlarda o'z o'rnini topishi, vatan himoyasidek sharafli burchning mas'uliyatini chuqur his qilishi lozim. Yaqinda xavfsizlik va mudofaa masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda hurmatli prezidentimiz Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni milliy armiyamizning jangovar qobiliyatini oshirish borasidagi muhim vazifalarni belgilab berdi. Sizlar ana shu topshiriqlarni sharaf bilan bajarishingizga, vatanimizga, xalqimizga, hurmatli prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilishingizga ishonaman. Xizmat davomida zamonaviy harbiy bilim va ko'nikmalarni puxta egallab, ota-onangiz, ustozlaringizning ishonchini oqlab, oilangiz bag'riga yorug' yuz bilan qaytishingizga tilakdoshman. Barchangizga oq yo'l. Rahmat, katta e'tiborlar. Navbatdagi so'z Shimoliy G'arbiy harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Rahmonov Rahmatulloh Bozorovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli Jo'rabek Rahimovich, tadbir mehmonlari, aziz ota-onalar va vatanimiz himoyasiga shay bo'lib turgan o'g'lonlar. Bugun ona vatanimizning himoyasiga otlanayotgan zabardast, shijoatli yoshlarimizni O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar saflariga kuzatish marosimida turibmiz. Soha yo'nalishida amalga oshirilgan islohotlar mehribon xalqimizning milliy armiyaga bo'lgan ishonchi, shuningdek muhtaram prezidentimizning harbiy xizmatchilarga bo'lgan e'tibori harbiy xizmat nufuzini yanada oshirmoqda. Qurolli kuchlarimizda xizmat qilish, vatanimiz mustaqilligi, tinchligi, xalqimiz farovonligini himoya qilish yoshlar uchun nafaqat konstitutsiyaviy burch, shu bilan birga orzu qilishga loyiq bo'lgan sharafli kasbga aylanib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni tomonidan joriy yilning 13-yanvar kuni o'tkazilgan yig'ilishda muddatli harbiy xizmatchilar uchun bir qator imtiyozlar va imkoniyatlar yaratildi. Shu jumladan armiyada yoshlar kamida bitta kasb egasi bo'lib chiqishi mutlaqo yangi tizim yaratilmoqda. Askarlarga harbiy qismning o'zida oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirish uchun imkoniyat yaratilmoqda. Shuningdek, har yili 5000 nafar askar saralanib, 1 million dastur